Adenlarni bittadan chiqaramizmi, yangi qurgan uchastkangdan chiqaramizmi? Ay, nima deyapsan, qanaqa uchastka? Xotinim o'zi o'likdan qo'rqadi. Masjiddan chiqaraveramiz. Shuning uchun bu yoqqa ham kelmadi. Keyin sotib yuboramiz bu uyni. Bo'pti, uni belingga urab ol. Ey, mana shu erim pirmini qo'ygan, man ko'ylak ham g'ijim bo'ladi. Shuni olib turaveraman man. Mana g'assolam ham keldi. Kim edi u? O'lik yuvadiganda. Magar aytgin, tezlashtirib yuborsa qolma. Ha, hozir kelsin. Ya, assalomu alaykum. Tuzukmisiz, yaxshimisiz? Mayit qayerda ekan? E, ja, mayitlab tashlamang. Kim yuvgan kelganingiz bilmaysizmi? Ahror hoji akani yuvgan kelgansiz. Ahror hoji aka deng. Ha, biz kim yuvishimizdan farqi yo'q, mayit deyiladi-da o'lgandan keyin. Uzr. E, g'assol aka, gapni ko'paytirmasdan tez-tez yuvib bering, shuncha odam qarab turibdi bu yerda. Xo'p, xo'p. A kim o'g'illari? Menga kim qarashaveradi yuvishga?